Yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi yigit-qizlarga davlatimiz tomonidan ajratilayotgan imtiyozli kreditlar natijasida yosh tadbirkorlar safi kengaymoqda. Mavzuni muxbirimiz Surxondaryolik yoshlar misolida davom ettiradi. Mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan yoshlar masalasida yangicha boshqaruv mexanizmi shakllandi. Tahlillarni Surxondaryo viloyati misolida ko'ramiz. Viloyatda 14-30 yoshdagi yoshlar 772317 nafar, shundan 23265 nafari yoshlar daftarga kiritilgan. Daftar asosida 2139 nafar yoshga imtiyozli kredit ajratildi. Bugun Shahnozaning maqsadlari natijaga aylandi. Bu yil boshida boshlangan tashabbus respublika ishchi guruhi tomonidan o'tkazilgan uchrashuv va muloqotlarning natijasi. 9 oy ichida mana shunday natijaga qanday erishdingiz? Yoshlar daftariga kirgan edim. 33 million so'm imtiyozli kredit olib, 10 ta tikuv mashinka oldim. Shu yanvar oyiga ochgan bo'lsam, bahor fasliga milliy liboslar tikib, bog'chalarga tarqatib boshladik. Ayni paytda Shahnoza mahalla xotin-qizlariga ham tikish puch sirlarini o'rgatyapti. Uy ishlaridan bo'shagan paytimiz, kelamiz, o'rganamiz. Eng muhimi bepul. Iloji boricha yumushlarimizni tezroq bajarib, shu o'quv xonamizga oshiqamiz. Ozgina vaqt topsagan boraylik, o'rganaylik deb. Daromadimiz yaxshi. Bitta ko'ynak necha pulga tikasiz? 35 mingdan boshlanadi, qimmatlashib boradi. Hozirda yoshlarimiz bilan birgalikda mana shu ishni boshladik. Bularni 2 oylik, 2 oylik o'quv kurs, bepul o'quv kursga kelishadi. Bular shu sertifikatini olgandan keyin bularni bandligini ta'minlab, bular bilan bir yana ham kattaroq tikuv sex qilib, ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish rejalarimiz bor. Surxondaryo viloyatining olis hududi Boysun tumanidagi, ya'ni tog' yon bag'rida joylashgan Kosiblar mahallasidamiz va mahallada sanoqli hunarmandlar, sandiqchilar bor. Shulardan 22 yoshli Partabekni ham bugun mahalla ahli juda yaxshi taniydi, ya'ni yosh tadbirkor, sandiqchi, hunarmand sifatida. U mana shu yoshlarga berilgan imkoniyatlardan foydalangan holda imtiyozli kredit olib, mana o'tgan qisqa muddat, ya'ni 5-6 oy ichida ancha o'zini o'nglab olgan. Muhimi, shogirdlari bor, o'zini mustaqil ravishda daromad manbayiga ega bo'lyapti. 33 million kredit olganmiz. Yangisi deganiga yangi qilib beriladi. Eski sandiqlarni ham olib kelsa, biz ta'mirlab, chiroyli qilib yangidan qilib beramiz. Partabek imtiyozli kreditga yangi texnikalar xarid qildi, ish hajmi oshdi. Endi u hunarmandchilikning boshqa yo'nalishlarida ham o'zini sinab ko'rmoqchi. Surxondaryoda Partabek va Shahnozaga o'xshab tadbirkorlik orqasidan daromad topayotgan yoshlar ko'pchilik.